So'nggi paytlarda maktab o'quvchilari o'rtasida tazyiq va zo'ravonlik, haqoratomuz so'zlar orqali bir-birining sha'ni va qadr-qimmatini yerga urish holatlari tez-tez uchrab turibdi. Kun kecha maktabgacha va maktab ta'limi vazirligida ana shunday salbiy holatlarning oldini olishga qaratilgan onlayn o'quv seminari o'tkazildi. Unda Zoom platformasi orqali respublikamizning turli hududlaridagi o'qituvchi va psixologlar ishtirok etishdi. Muhbirimizning hozirgi lavhasi aynan shu haqda. Yangi hayot tumanidagi maktabning 16-17 yoshli o'quvchi qizlari 14 yoshli qizni urib, unga yengil jarohat yetkazdi. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida joylashgan 22-23 sonli umumta'lim maktablarida o'qiydigan qizlar o'rtasida mushtlashuv sodir bo'ldi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda kun mavzusi doirasida aylanayotgan xabarlar, ma'lumotlar, video tasvirlar aynan o'quvchi yoshlarning zo'ravonlik holatlariga ko'p uchrashib, ular orasida bullingga duchor bo'lish, yosh o'quvchilarning o'zaro tortishuv va eng achinarlisi samosud holatlarning ko'p uchrayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bunday holatlarning yuzaga kelishiga aslida kim aybdor? Ota-onami yoki maktab o'qituvchisi? Maktab o'quvchilari o'rtasida yuzaga kelayotgan tazyiq, zo'ravonlikni oldini olish maqsadida vazirlik xodimlari tomonidan qanday choralar ko'rilyapti? Aynan mana shu kabi savollarga javob olish maqsadida Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri o'rinbosari hamda xalqaro toifadagi psixologlar tomonidan o'quv seminari tashkil etildi. Unda respublikamizning barcha viloyatlaridagi maktablarda faoliyat yuritayotgan pedagoglar hamda psixologlar masofadan, ya'ni Zoom platformasi orqali ishtirok etishdi. Aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda yosh avlod o'rtasida o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali real hayotda, balkim ko'chada ketayotganingizda, ming afsuski ko'p uchrayapti, jismoniy va ruhiy zo'ravonlikka va tajovuzkorlik g'azabini, shafqatsizligini ko'rasizlar. Va bu masalalar yana qaytaraman, dunyo miqyosida o'rganilyapti. Maktablar va o'qituvchilar bolalarni himoya qilishda muhim rol o'ynaydi. Shuningdek, bola tarbiyasida ota-ona bilan pedagoglar bir bo'lib ishlasa, bunday yomon holatlarni oldini olgan bo'lamiz, deydi maktabgacha hamda maktab ta'limi vaziri o'rinbosari. O'quvchi yoshlarimiz filmlarda, turli ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganligiga bir taqlid qilyapti. Bola tarbiyasida faqatgina pedagoglar tashlab qo'yilmagan, ota-ona, jamoatchilik bitta nazoratga olib. Qayerda ana shu bu xalqqa buzilgan bo'lsa, shu holatlar yuzaga kelyapti. Ana shu xalqani to'g'rilash uchun maktabgacha maktab ta'limi vazirligi ta'lim ishtirokchilari bo'lgan pedagog, o'quvchi, ota-ona, jamoat tashkilotlarini aloqasini mustahkamlashimiz kerak. Seminar davomida zo'ravonlik va tazyiq kabi salbiy holatlarni oldini olish bo'yicha mutaxassis tomonidan tegishli tavsiyalar berildi.